Nima uchun ayrim ayollarni erkaklar sevib qadrlashadi, boshqalariga esa xiyonat qilishadi? Bugun sizlar bilan erkaklar qanday ayollarni sevishadi va ularni boshda ko'tarib yurish haqida gaplashamiz. Bu savolga javob topishdan oldin bitta narsani bilishingiz kerak. Erkaklarni ushlab turadigan narsalar nafaqat ayollarni tashqi ko'rinishi, balki ayollarni ichki dunyosi va o'zini tutishi, yurishi ushlab turar ekan. Albatta, go'zallik vaqt o'tishi bilan ketadi, lekin insonni mehr-muhabbati, ishonchi bu abadiydir. Erkaklar pozitiv ayollarni yaxshi ko'rishadi. Erkakka doim energiya bera oladigan, ishonch bera oladigan ayollar yoqadi. Og'ir, tushkun kayfiyatdagi ayollarni erkaklar yoqtirishmaydi va ulardan qochishga harakat qiladi. Erkaklar doim o'zidan nur, ifor taratib turgan ayollarni doim sevib, qadrlashar ekan. Xohlaysizmi, yo'qmi, erkaklarni tanqid qilib turgan, doimo uni kamchiligini topadigan ayollar har qanday erkakka yoqmaydi. Umumiy olib aytganda, hayotda doimo baxtli va shu baxt bilan bo'lisha oladigan ayollar bilan birgalikda qolishadi. Erkaklar o'zini qadrlagan ayolni qadrlashadi va doim himoya qilishadi. Agar ayol o'zini qadrlamasa, sevmasa, erkak ham uni qadrlamaydi va sevmaydi. Erkaklar doimo o'ziga ishongan, o'zini qadrlagan ayolni oldida yurishadi. Har qanday erkak kishi ich-ichidan doimo tan olinishni istaydi. Unga ishonch bera oladigan, boshqalar bilan taqqoslamaydigan ayollarni sevishadi va qadrlashadi.